खोले मे कस्ते ओ मैंगे करे मैंगे रोलो ही ना मैं निमे कस्ते कचाऊं सुसुरी सा मैं ना मैं साउथ का और कोली ने उरमे ना मैं बोल कहाँ उसे सुसुरी गाने बोल किसे ला बस कम ना कस्ते याने बित्ता कई तरंस ये सब मैं शुन्दा शुन्दी मैं Yani nima deyishimiz mumkin? Birovda haqqidan juda qo'rqamiz. Shu paytgacha aytishim mumkin, birovda bir tiyiniga xiyonat qilmaganmiz. Mana ni kamandamdagilar. Qolgan hamma narsani chezib-chezib beryapman. 1 millionni ushlab qolaylik. Nima demoqchi edim? O'shanga birorta bola topaylik. Aka. Shu Toshkentda bo'lsa yaxshi bo'ladi. Men o'zim o'tiyapman. U bola yutib ketadi. Kerakchi rahmat haqqoni ekan deb istoriya qo'ysa biz davomlik qilamiz. Mana shunaqa narsa bo'ladi. Instagram ham sharti просто 76 ta sponsorga patchga tashab qo'ysam bo'ldi aka, menga va 76 ta sponsorga patch kelishib qo'ysa, prime efirda qarochi bitta sonni aytaman, kutib-kutib turib o'sha sonni bitta aytadi. Qarochi menga esimni yozmasin-da, tushunyapsizmi? Umuman esimni yozmasin. Xullas, menga birinchi esimni yozishim kerak-da. Shu mashina qanaqa? Shuhrat Ahmedov nimani yomon ko'radi? 200 lar matchlaydi, hech yoqtirmayman. Bo'ldi kechiringlar boshqa bunaqa. Yana bitta qaytarimsiz. Yeysanmi shunda? Shundaymi? Shundaymi?